بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نحو التطبيق دا وقيمس العامل في المفعول المطلق مفعول مطلق داية عامل يعني مفعول مطلق نما ناسب قلادة شو هاقدة كورامس يعمل في المفعول المطلق أحد ثلاثة أشياء مفعول مطلق تا اشتن أرسدان بالتاسة اشليدة يعني اشتن أرسدان بالتاسة ناسب قلادة برينتس فيل o'zi aslida fe'l maf'ul mutlaq nasb qiladi. Hozir undan keyin keladigan ikkita narsamiz ham shu fe'l ma'nosi bo'lganligi uchun nasb qiladi. Darabtu Zaydan darban. Zaydni urishlikda urdim. Bu yerda mana ta'kid bo'lib maf'ul mutlaq kelyapti. Buni nasb bo'lishligiga demak omil darabtu fe'li ekan. Va kallamallohu Musa taklima. Alloh taolo Musoga gapirdi. Bu yerda ham kallama fe'li mana shuni taklimani nasb bo'lishiga omil bo'lyapti. Endi masdar ikkinchisi. Masdarda ham chunki fe'l ma'nosi bor. Ajibtu min darbika Zaydan darban shadidan. Zaydni qattiq urishlikda urganligingdan ajablandim. Shu yerda mana darbun masdar bu. Darbunni ichida ham daraba urmoq ma'nosi bor, shuning uchun darban shuni masdari bo'lyapti. Shu demak masdar omil bo'lar ekan. Qala zahab fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura. U aytdi. Bor. Fa man tabi'aka minhum. Alloh taolo shaytonga aytyapti. Kim senga ergashsa ulardan albatta sizlarning jazoingiz jahannam bo'ladi. U to'liq jazo bo'ladi. Albatta jahannam sizlarni to'liq jazoingiz bo'ladi. Bu yerda jahannama jazaukum jazaan. Jazaan mana shu jazaukumni maf'ul mutlaqi bo'lyapti. Demak masdar ham maf'ul mutlaq nasb bo'lishligiga omil bo'lar ekan. Mavfuran uni sifati bo'lyapti. Demak bu yerdagi maf'ul mutlaqimiz bayon uchun kelyapti. Nimani bayoni uchun? Navani bayoni uchun. Uchinchisi sifat. Vasf sifat bo'lib kelishi mumkin. O'sha sifat omil bo'ladi maf'ul mutlaqni nasb bo'lishligiga. Ismi fa'il yoki ismi maf'ulga o'xshagan vasflar. Masalan, ana daribun Zaydan darban shadidan. Men Zaydni qattiq urishlikda uruvchidirman. Daribunda bunda ham fe'l ma'nosi bor, shuning uchun o'zi ismi fa'il fe'l ma'nosi borligi uchun bu ham darbanni omili bo'la olar ekan. Zaydun madrubun darban shadidan. Zayd qattiq urishlikda urilgandir. Bu yerda ham ismi maf'ul omil bo'lyapti darban maf'ul mutlaqimizni nasb bo'lishligiga. Was-soffati soffan faz-zajirati zajron. Safda tizilib turuvchilarga qasam va zajir qiluvchilarga qaytaruvlar to'suvchilarga qasam. Bu yerda ham mana soffan yoki zajron so'zlari mana ismi fa'illarga ismi fa'illar ta'sirida nasb bo'lyapti. Mana shu ismi fa'illarda vasf bor, vasf ya'ni fe'l vasfi borligi uchun nasb qilish omili hisoblanyapti. Hazfu amilil maf'ulil mutlaq. Maf'ul mutlaqni omilini tushirib yuborishlik. Maf'ul mutlaqni omil hozir o'qidik uchta narsa bo'lar ekan, fe'l yoki vasf yoki masdar, shularni tushib qolishligi. Ba'zida maf'ul mutlaqni omili tushib qoladi va maf'ul mutlaq o'sha tushib qolgan fe'lni maf'ul mutlaqi deb i'roblanadi. Shu i'rob qilganda shunday tushib qolgan fe'lni maf'ul mutlaqi deymiz. Masalan, subhanalloh deganda usabbihu degan fe'lni maf'ul mutlaqi bo'lgan fe'li odatda aytilmaydi. Subhanalloh deyiladi. Tamom, mana shu subhana so'zi maf'ul mutlaq bo'lyapti. Nimani maf'ul mutlaqi? Tushib qolgan fe'lni. Ma'azalloh, Allohdan panoh so'rayman. Bu yerda ham a'uzu ma'azalloh. Hamdan lillah, ahmadu hamdan lillah masalan. Allohga hamd aytaman, shukron, afvan, roja'an, ajaban. Bularning hammasini oldida fe'l bo'lgan tushib qolgan. Xossatan deb qo'yamiz, aydon, a'do bo'lgan oldida sabron, asbiru sabron yoki isbir sabron. Sahqan, bu'dan bular ikkisi bir ma'noda ket degan ma'noda. Ub'ud bu'dan yoki sahqan deb aytiladi. Xo'p, misollar. Subhanallohi va ta'ala amma yushrikun. Alloh taolo pokdir va oliydir ular shirk keltirayotgan narsadan. Shu yerda usabbihu fe'lini maf'ul mutlaqi bo'ladi subhana fe'li. Subhana so'zi.
maful mutlaq bo'lyapti, nasb holatda mana nasb alomati fatha. O'zi muzof, Allohi so'zi muzof ilayhi. Qala ma'azallohi innahu robbi ahsana mathwaya. U aytdiki, Alloh saqlasin, albatta u meni xo'jayinim, menga yaxshilik qilgan. Shu yerda ma'azalloh degan ma'aza so'zi maful mutlaq bo'lar ekan, tushib qolgan fe'lga taqdiriy ko'rinishi a'udhu billahi ma'azan. Ya'ni Allohdan panoh so'ragan so'rashlikda panoh so'rayman deb ta'kid bo'lib kelyapti. Xo'p, fa bu'dan lil qomiz zolimin, zolim qavmlarga bu'dan bo'lsin, yo'qolsin degan ma'noda. Buni taqdiriy ko'rinishi ba'udu bu'dan degan oldida fe'l bor mana. Shu bu'dan maful mutlaq bo'lyapti, shu tushib qolgan fe'lni. Ajaban li amril mu'mini inna amrahu kulluhu khayrun. Mu'minni ishi ajablanarli. Albatta uni hamma ishi yaxshilikdir. Ya'ni qiyinchilik yetsa sabr qiladi, ajr oladi. Yaxshi ne'matlar kelsa shukr qiladi, unga ham ajr oladi degan ma'nodagi hadis. Bu yerda ajaban maful mutlaq uni tushib qolgan omili bor. Uni shu fe'l tushib qolgan. Qaysi fe'l? Ajabu. Mana bu yerda kelyapti taqdiriy ko'rinishi. Mana shu omil hisoblanadi maful mutlaqni omili. Sabron ya ala yasirin fa inna mau'idakum al-jannatu. Ey oli yasir, sabr qiling. Chunki albatta sizni ko'rishadigan va'da qilingan yeringiz jannatdir. Sabron maful mutlaq hazf bo'lgan fe'lni maful mutlaq hisoblanadi. Isbiru taqdiriy ko'rinishi ana shu fe'lni. Yana senga biror yaxshilik kim nimadir bergan odamga aytasanki shukron deb, masalan rahmat deymiz, o'zi aslida ashkuruka shukrondan shu fe'l tushib qolgan. Bundan buyog'iga tatbiqotlar ekan, misollarni ham ko'raylik. Birinchi javobi berilgan misollar maful mutlaqlarni chiqarib i'rob qil deyapti. Hunalika butuliyal mu'minuna va zulzilu zilzalan shadida. Ana shu payt mu'minlar imtihonlandi va qattiq siltanishdi, siltanildilar. Ya'ni imtihonlandilar. Shu yerda zilzalan so'zi zulzilu majhul fe'lini maful mutlaqi nasb holati nasb alomati fatha. Va kulli shay'in fassalnahu tafsila. Har bir narsani biz batafsil qildik. Shu yerda fassalna fe'lini maful mutlaqi mana tafsila kelyapti nasb holati nasb alomati fatha. Fa akhadnahum akhza azizin muqtadir. Ularni qodir azizni olishligida oldik, tutdik ularni. Shu yerda za maful mutlaq nasb holatda nasb alomati fatha akhza bo'libdi, o'zi muzof, azizi muzof ilayhi. Fal asifati asfa wan nashirati nashra fal fariqati farqa. Va shiddatlilarga qasam va yoyuvchilarga qasam va ajratuvchilarga qasam. Shu yerda har bitta mana ismi vasflardan keyin, ismi fe'llardan keyin uni maful mutlaq kelyapti. Asfan nashron farqon maful mutlaq nasb holatda nasb alomatlari fatha. Va in ta'dil kulla adlin la yu'khaz minha. Agar barcha fido qilinadigan narsani fido qilsa ham undan olinmas fidosi. Shu yerda kulla maful mutlaq bo'ladi, masdaridan noyib bo'lgan holda. Nasb holatda nasb alomati fatha. Va yuridu shaytonu an yudillakum dalalan ba'ida. Va shayton sizlarni uzoq adashtirishlikda adashtirishni xohlaydi. Dalalan so'zi maful mutlaq nasb holatda nasb alomati fatha. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Ey iymon keltirganlar, unga salovat aytinglar va salom aytinglar. Shu yerda sallimu fe'lini maful mutlaqa taslima nasb holatda nasb alomati fatha. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Ular gapirayotgan narsalarga sabr qil va ularni go'zal hajr qilishlikda hajr qil. Hajron uhjur fe'lini maful mutlaqa nasb holatda nasb alomati fatha. Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Va yer u tog'lar ko'tarilib bir martagina silkitilsa. Dakkatan vahida. Bir marta mutta adadini bayon qilish bo'lyapti. Maful mutlaqdan murod dakkatan so'zi maful mutlaq nasb holatda nasb alomati fatha. Vazkur robbaka kathiran va sabbih bil ashi wal ibka. Robbingni ko'p zikr qil va ertayu kech tasbih ayt. Bu yerda rob uzkurni maful mutlaqi kathiran bo'lyapti. Bu o'zi asli maful mutlaqdan noyib bo'lib kelgan uzkur robbaka zikron kathiran bo'lgan aslida. Demak, buni maful mutlaq deymiz. Masdardan noyib bo'lgan nasb holati nasb alomati fatha. Laqad ahsahum wa addahum adda. Haqiqatda ularni hisoblab qo'ydi va
hisoblab qo'ydi. Yana ikki martalab ta'kid kelyapti. Ahso ham, adda ham hisoblab qo'ydi va sanab qo'ydi desak bo'lar ekan. Sanashlikda sanab qo'ydi. Adda fe'l uni maf'ul mutlaq nasb qilibdi. Mana nasb alomati fatha. Qul Allohumma inni zalamtu nafsi zulman kathira va la yaghfiru dhunuba illa ant. Aytkinki, Allohim, ey Alloh, albatta men o'zimga ulkan zulm qilib qo'ydim, uni u gunohni sendan o'zga hech kim kechirmaydi, mag'firat qilmaydi. Meni o'z huzuringdan bir mag'firat bilan mag'firat qil va menga rahim qil. Albatta sen g'afurur rahimsan, kechirguvchi, rahimlisan. Shu yerda mana zalamtu zulman maf'ul bihi nasb holati, nasb alomati fatha. Mag'firatan ighfir fe'li maf'ul mutlaqi, maf'ul bihi deb ketdim tepada, maf'ul mutlaq. Mag'firatan ighfir fe'lini maf'ul mutlaqi nasb holatda, nasb alomati fatha. Hadis: Lam yakzib Ibrohimu illa thalatha kazabatin. Ibrohim alayhisalom faqatgina 3 ta joyda yolg'on gapirdi. Shu yerda thalatha kazabatin lam yakzib fe'lini maf'ul mutlaqi bo'ladi. Thalatha noyib bo'ladi o'zini masdaridan. Naibun anil masdar. Nasb holati, nasb alomati fatha, o'zi muzof, kazabati muzof ilayhi. Xo'p, va qad yajma'u Allohu shatitayni ba'dama yazunnani kull az-zanni alla talaqiya. Va haqiqatda Alloh taolo ikkita guruhni jamlab qo'yadi, birlashtirib qo'yadi. Nimadan keyin har biri bor o'yida o'ylagandan keyin, nima deb o'ylagandan keyin hech qachon yo'liqmaymiz bir-birimizga, endi hech qachon jamlanmaymiz degan guruhni Alloh taolo jamlab qo'yadi deyilyapti. Kulla zanni yazunnani fe'liga kulla maf'ul mutlaq nasb holati, nasb alomati fatha. Bu kulla so'zi o'sha maf'ul mutlaqdagi masdardan noyib bo'lib kelgan. Yana bir shaxs o'zini sayyidiga shunday deyishligi mumkin. Masalan, sam'an va ta'atan ya sayyidi, ey janob, eshitdim va itoat qildim degan ma'noda. Sam'an fe'li tushib qolgan maf'ul mutlaq, ta'atan ham fe'li tushib qolgan taqdiriy ko'rinishi asma'u sam'an yoki uti'u ita'atan deyishlik mumkin. Uti'u ta'atan masalan. Endi javobi berilmagan mashqlar. Va yuridul ladina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan azima, va shahvatlarga ergashganlar sizlarni ulkan og'ishlikda olib ketishingizni xohlashadi. Tamilu fe'l maylan uni maf'ul mutlaqi nasb holati, nasb alomati fatha. Va jahiduhum bihi jihadan kabira, ular bilan katta jihad qilishlikda, jihad qil, ya'ni kurash deyilyapti. Jahid fe'l maf'ul mutlaqi, jihadan so'zi nasb holati, nasb alomati fatha. Wallohu anbatakum minal ardi nabata, Alloh taolo sizlarni yerdan o'stirishlikda o'stirdi. Anbata fe'l maf'ul mutlaqi nabata, nasb holati, nasb alomati fatha. Thumma yu'idukum fiha va yukhrijukum ikhroja, so'ngra sizlarni unga qaytaradi, ya'ni yerga qaytasizlar va undan yana chiqasizlar. Ikhrojan so'zi maf'ul mutlaq, yukhrijuga ixroja maf'ul mutlaq nasb holati, nasb alomati fatha. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, albatta biz bu Qur'onni senga nozil qilishlikda tushirdik. Tanzila maf'ul mutlaq nasb holati, nasb alomati fatha. Va qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna, va bir nafsni, insonni o'ldirib qo'yding va biz seni g'amdan qutqardik va imtihonlashlikda imtihonladik. Shu yerda fatannaka fe'lini maf'ul mutlaqi mana futuna nasb holati, nasb alomati fatha. Va man yushrik billahi faqat dolla dolalan ba'ida, kimki Alloh shirk keltirsa haqiqiy uzoq adashlikda adashdi. Dolalan so'zi dollani maf'ul mutlaqi nasb holati, nasb alomati fatha. Anna sababna al-ma'a sabban thumma shaqaqna al-arda shaqqa, albatta biz suvni quydik quyishlikda, ya'ni ta'kid bo'lib kelyapti, so'ngra yerni yorishlikda yordik. Sabban shaqqon maf'ul mutlaq nasb holatda, nasb alomatlari fatha. Va zullilat qutufuha tazlila, uni mevalari egiltirildi. Shu yerda mana tazlila so'zi maf'ul mutlaq nasb holatda, nasb alomati fatha. Fasbir sabron jamila, go'zal sabr qilishlikda sabr qil. Sabron so'zi isbirga maf'ul mutlaq nasb holatda, nasb alomati fatha, o'zi mavsuf, jamilan uni sifati bo'lib mana bu ham ergashyapti. Va ta'kuluna turatha aklan lamma va tuhibbuna al-mala hubban jamma, va merosni jamlab yeyishlikda yeysiz va molni hubban jamma, juda ham yaxshi ko'rishlikda yaxshi ko'rasiz. Bu yerda
aklan so'zi va tuhibbuna hubban so'zlar maf'ul mutlaq nasb holati nasb alomati fatha fa sawfa yuhasabu hisaban yasira va yaqinda yengil hisobda hisob qilinadi. Bu yerda yuhasabuga hisaban maf'ul mutlaq nasb holatidan نصب علامة فتحة وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب وتغلرنا ويليسان كي كورغانين ده جامد قاتل تروج ده ويليسان وحالا كي أولار بلوتنا يرش لك ده يراد حالا قيامت كي أخان عثمان ده شير ده تمر مر مر سوزة مفهول مطلق نصب حالة نصب علامة فتحة بولده إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا فقد كنا الله تعالى سلردن يوم لكن كرن كت كزشنا هخليد أي أهل البيت وسلرن باكلش لكت باكلشنا هخليد يطهركم تطهيرا تطهيرا مفعول مطلق نسب على نسب على فتحة وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا أجر بس هخلصك ولرن مثلرنا أزجاتر قيامز يعني خد ularga o'xshaganini o'z boshqalarini keltirib qo'yamiz o'rnalariga degan ma'noda. Baddalna amsalahum ularni ularga o'xshashlarini almashtirib qo'yamiz ularning o'rniga. Shu yerda amsalahum tabdila. Baddalna tabdila. Tabdila so'zi baddalna fe'lini maf'ul mutlaqi nasb holati nasb alomati fatha bo'ldi. Yaji'u ad-dajjal hatta yanzila fi nahiyati al-madina. Dajjal keladi hattoki Madinani bir tomoniga kelib tushadi. So'ngra Madina 3 silkinishda silkinadi. Uni oldiga, Dajjalning oldiga shunda kofir va munofiqlar chiqib keladi Madinadan. Shu yerda tarjifu 3 rajafat. 3 so'zi maf'ul mutlaq bo'ladi, masdardan noyib bo'lib kelyapti. Nasb holati nasb alomati fatha. Subhanallohi ya Aba Hir. Innal mu'min la yanjus. Subhanalloh ey Abu Hurayra, albatta mu'min kishi najosat bo'lmaydi, najas bo'lmaydi. Subhana so'zi maf'ul mutlaq nasb holatda nasb alomati alif, buni omili tushib qolgan fe'l, usabbihu fe'li bo'lgan. Fa sabran fi majalil mauti sabra, fama naylul juludi bi khuludi bi mustata'i. O'lim payti sabr bo'lsin, sabr bo'lsin. Abadiylikka yetishishlik mustata emas, qodir bo'linadigan narsa emas, ya'ni bu mustahil, imkonsiz narsa abadiy bo'lishlik. Shu yerda mana sabron sabron maf'ul mutlaq bo'lyapti, tushib qolgan fe'lga. Zurtul qohirata xamsa ziyoratin. Qohirani 5 ta ziyorat qilishlikda ziyorat qildim. Zurtu fe'lini maf'ul mutlaqi mana xamsa bo'lyapti, nasb holati nasb alomati fatha. Bu o'sha fe'lni masdaridan noyib bo'lib kelyapti. Tavaddatu wudu'an hasanan. Yaxshi tahorat qilishlikda tahorat qildim. Bu yerda wudu'an so'zi ismi masdar bo'lib, tavaddatuga maf'ulun mutlaq bo'lib, nasb holati nasb alomati fatha. Darabtu zaydan zalika darba. Zaydni mana shu urishda urdim. Bu yerda mana darabtu fe'l, uni masdari zalika ism ishora bo'ladi. Masdardim men. Maf'ul mutlaqi fi mahalli nasb, nasb o'rnida turibdi. Ad-darba mana uni badali bo'lib kelyapti. Bu ismi ishoramiz o'zini masdarini darabtuni masdaridan noyib bo'lib kelyapti. O'z aslida mana bu kelish kerak edi. Darabtu zaydan darban bo'lish kerak edi. Oldiga ism ishora keldi, demak mana shu masdardan noyib bo'ldi deb aytamiz. Buni avvalgi darsda o'rgangan edik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.